Ya hormang Bahramjon. Abbosbek keling, tuzimsiz? Charchamang. Tuzib turibsizmi? Assalomu alaykum obunachilar, bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, kanalimizda ashaddiy obunachilari. Bahramjon Uz kanalining ashaddiy obunachilari, xudo xolasa mana shu kanalda o'zimiz yurgizamiz akalar. Videoga endi chiqishi mana shu kanalda xudo xolasa o'zim yurgizaman inshaalloh. Like bosib qo'llab-quvvatlab tursalaring, bugunga kichkinagina video qilib beramiz Abbosbek obunachilarga. Inshaalloh. Manfaatli. Mana bahor keldi, kunlar isiyapti, qo'ylarni yungini qanaqa qilib olsam bo'ladi degan akalarimizga kichkinagina nima deydi? Yangilik qilib video qilib beramiz. Mashinkada olish, ha? Xolasa mana mashinka xizmati inshaalloh. Mashinka xizmatlari ham bor, ha? Yuzlanishaveradi. Sohani ham yuritamiz, blogerchilik ham. Bu mashinkalar qanaqa bir ozgina video obzor qilib o'tib ketsak ma'lumotlarni qo'yib. Bu mashinkada xolasa nima deydi? Rossiyskiy mashinka bu. Rossiyada ishlab chiqarilgan. O'zbekistonniki emas, yo'qolsam haligi Xitoyniki emas, boshqa emas. Rossiyskiy haqiqiy effekt ham yaxshi hujumni olishga. Mana bu kachistvalari zo'r, ha? 36 оборотda ishlaydi. Buni 36 оборотda. Blok pitaniyasi bu. Misol 220 ga ulaganingizda bu sirada 220 ga kuyib qoladi-da bu motorni. Bu tokni me'yorlashtirib beradi. 36 volt qilib beradi bu. 36 volt qilib beradi. Mayda ключатори bor. Shundan shunday ishlataverasiz. Bu kabeli. Xolasa obunachilarga ozgina bo'lsa ham ma'lumotimiz yaxshi yetib boryapti turgan bo'lsa, like bosib qo'llab-quvvatlab, kanalda yangi bo'lsa obuna bo'lib tursa-da, xolasa mana shunaqa foydali videolar chiqarishda to'xtamaymiz. Jigarlarim obuna bo'lib qo'llab-quvvatlaverasizlar, xudo xolasa. Mashinani narxini endi ko'p narxi 3 million 200 ming hozirgi narxi. 3 million 200 ming so'm. Hamyon bor. Mana shu komplekt olingan, xudo xolasa mana ishlayapti. Buni tishlari ham mana haligi nima deydi? Yaxshi chiqib qolsa 40 ta 30 ta qo'yga yetadi. Yaxshi chiqmaydigan bo'lsa 2-3 ta ham o'tmas bo'lib qoladi. Buni o'tkirlatib turish kerak bo'ladi. Bu mashinkada qizib ketmasligi, yaxshi olishlarigacha. Qizib ketmaydi, bu yaxshi. Endi nagruzkamni ishlasa ozmoz qiziydi. Endi bunga qizib ketmasligi uchun yurganda tutab ketmasligi uchun mana mashinadan chiqqan mashinadan mesela Aptolni almashtirasiz-ku, Aptol bu. Atrobunka. Almashtirasiz. Buni o'rniga Vertonka quysangiz ham bo'ladi. O'zim zapchast do'konlarda sotishadi. Endi bir qo'l buni ko'rsatib beramiz obunachilarga. Aboroti ham tez o'ta tez, Abbosbek buni. Aboroti ham vosita tez. Mana yog'dan quyib olib, mana tepasida ligirovkasi bor, ozgina ligirovkalari ham bor. Mana. Bismillahirrohmanirrohim. Mana ko'rib turibsiz. Qo'ylarda da xolasa o'zgarishi ham yaxshi bo'ladi Abbosbek bunda. Inshaalloh. Haligi nima deydi? Qishi bilan juni o'sib, yegan yemi juniga ham chiqib ketib qoladi qo'ylarda. Mana uni junini olib qo'ysa mana bu kunlar ancha isib qoldi. Va xolasa mana kunlar isib qolgan keyin junini olib tashlasa o'zgarishi ham yaxshi bo'laveradi Abbosbek. Vosita yungini olish ham lissi qilib qo'yar ekan, ha, vosita chotki qilib mana. Akalar, ukalar. Sifatiga ancha sifat kirgizib qo'ydi bu Abbosbek. Qo'y sifatiga vosita chotki qilib qo'yar ekan, qo'y o'zi ham zo'r ekan. Hozir bo'lgandan keyin turg'izban ko'rsatamiz mana. Ehtiyot bo'lib, buni yangi ishlatadigan akalarimizga tavsiya. Shoshilmay ehtiyot bo'lib olishaveradi. Bu tez ishlaydi, aborotchi qo'ydi badanini yurib ketishi mumkin. Siz o'zingiz qanchadan buyon shu ish bilan shug'ullanasiz, Bahramjon? Bu sohaga kirganimizga 2 yil bo'ldi, deb xolasa. 2 yil. Mana shunaqa qilsam, xolasa, mana ishlayapti. Yomon bo'lganimiz yo'q. Mana. Bu kanalni ham yangi ochdik. Xudo xolasa mana shu kanalda obuna bo'lib kuzatib turishsa, qo'y savdosi, qo'y boqish sirlari, chorva haqida yangi olish har xil videolarda chiqaramiz obunachilar. Ma'lumotlar bo'ladi, ha? Mana ishlashni ko'ryapsizmi? O'ta tezda bu. O'ta tez ekan obunachilar. Abbosbek buni tagiga tozalab tashlanaveradi. Chot taglariga chop tashlanadi ekan, ha? Qorinlarigacha. Mana obunachilar aloqaga chiqaverasizlar, kimga mana shunaqa sifatli qo'ylar yungini olish bo'lsa, boshqa bo'lsa nomerlarni qoldirib o'tamiz. Qo'yni o'zgarishiga yaxshi sababchi bo'ladi-da bu Abbosbek. Вообще zo'r. Buni yungini olib tashlash kerak, shuni chiqarmagan keyin bitgani ham bosib ketishi mumkin, qo'ydi badanni. Keyin kunni issig'ida o'zgarishi ham juda qiyin bo'lib qoladi, ha? Qo'ydi issiqda o'zgarmaydi agar yungi o'sgan bo'lsa. Mana taglarigacha ponni olib, chotki qilib, Aska salondan, kek salon ekanda. Salondan chiqqanday
Bo'ldi, tamana. Sartaroshxonaga kirsangiz o'zingiz ham shaklingizni oldirib chiqasiz, misol. Shunday narsa tamam yengil bo'lib qoladi. Xolos Abbosbek mana qo'yimizni yungini olib oldik mana. Ham вообще Bahramjon bitta qo'yga Samigilan 10 minut vaqt ketadi. 10 minut vaqt ketadi. Misol biz endi sal ozroq muddatda ham olamiz, 7 minut 8 minutda olamiz. Endi sizlar 2 yildan boshlab shug'ullanib qo'llancha kelib qolgan, ha? Kelib qo'ygan. Mana ko'ryapsizmi? Hamma joylari cho'tka O'zi bo'lgan ham mana. вообще bomba chiqibdi Bahramjon. Buni o'zgarishiga yaxshi foyda-da, bu misol badanlarga shamol tiyib, ozgina yem bersangiz ham endi badaniga oladi. Juni o'sgan qo'y bo'lsa, Abbosbek, juni o'sgan qo'y bo'lsa, qancha yemni bosib beraverganingiz bilan u bitkana bosib ketgan bo'lishi mumkin. Tanaga olmaydi, ha? Tanaga olmaydi. Mana buningda qayda qo'tir kasali bor, nima bo'lsa chiqadi. Ko'rinadi. Ko'rib turibsiz. Bunga Qatak qo'yimiz вообще chiroyli bomba holatga kelib chiqibdi, qoladi. yunglari ham mana kachistvalari. O'zingiz bomba dilingiz ham chiqibdi. ochiladi. Misol qo'y boqyapsiz, Ko'rganda 10 ta ham, qo'yni boqyapsizmi? Qo'raga kirib, juni o'sgan qo'y bilan junini olib tashagan qo'yingizni farqini bilsangiz, o'shanda bilasiz o'zi. Hozir qo'yganlarini ham ko'rsatib o'tamiz, yo'qsa. Mana qo'yveramiz. Soni ko'pmi qo'ylarimizda axir? Cheklanmagan miqdorda bor, Abbosbek. Oldi mana, mashalloh. Holatini ko'rib turibsiz. Mana bag'da qo'ylardan ko'rsatib o'taylik. Mana yungi olinmagan qo'ylar. Yungi olinmaganlari ham bor bu yerda hali. Yungi olinyapti endi. Ikki oldi. O'sha boshlandi mana. Bag'i yungi olinmagani bor. Bo'g'oz qo'y Abbosbek bular. Aha, hammasi bo'g'oz, xudo xolasa. Qiziq obunachilar bo'lsa aloqaga chiqsa, sotiladigani ham bor ichida. Sotib olamiz, ha? Sotiladigani ham bor. Xudo xolasa hammasi bo'g'oz tug'ish yaqin qo'ylar. Ana aka-ukalar, qo'llar вообще bombalari. Ko'rib turib. Aloqaga chiqarasizlar, ekranga nomerlarni qoldiramiz, xudo xolasa obunachilar. Telefon qilishaveradi behijolat mana. Ko'rib turibsizmi farqini? Вообще, ha? Qancha farqi bor-da? O'ta cho'tki chiqib qo'yar ekan o'zi ham mashinkada. Baqsangiz ham misol bahri dilingiz ochilib baqasiz, buni. Kelgan obunachilarimiz ham, xaridorlarimiz ham ko'rganda вообще bomba ekan deb yonishadi o'zi ham. Sifat qo'shiladi, o'zgarishga ham ancha yaxshi bo'ladi obunachilar. Songa e'tibor berib qo'yishsin. Ko'rib turibsizlar mana. Bag'da ham shuni o'tganlari bor. Abbosbek bugunga kichkina bo'lsa ham video obzor qildik. Obunachilarga manfaat tekkan bo'lsa, like bosib, chiroyli video obzor bo'lgan bo'lsa, kanalda o'z fikrlaringizni bildirib o'tinglar. Biz sizlar fikrlaringizni o'qib chiqib, keyingi video haqida fikr almashib, xohlasa harakat qilamiz. Mana shu kanalda o'zingiz Inshaalloh. Bu mashinkaning tan narxini aytib ketay, 3 million 200 ming so'm. Hozirgi 3 million 400 minggacha. 3 million 200 million 400 minggacha Namanganda Lola degan joyda sotiladi bu. Aha. Bemalol qiziqqanlar bo'lsa, Namangandanmi, qaydan vodiydan bo'lsa, shu Lolaga borib olib kelishlari mumkin. Uyda bor, xohlasa. Mana shu endi, xohlasa qo'ylar o'zgarishga ham yaxshi efekt bor Abbosbek. Yana xudo xolasa kelajakda video obzorlarni qilib beramiz. Xudo xolasa bundan buyog'i to'xtash yo'q. Inshaalloh obunachilar poddeshkada bo'lib jigarlar qo'llab turasizlar. Inshaalloh Bahramjondan ham Alloh rozi bo'lsin. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Mana shu qo'rada qo'ylar sera. Yana yangi tarbiyalar yo'lga kelyapti Abbosbek. Aha. Ishlarni bitirib beramiz. Hoji buvalarimiz o'ylanishmasin, dastlabki xizmatlarimiz bor. Dastlabki xizmatlari mavjud-a? Kelib ko'raman, tepasi olaman deysa ham behijoy. Eshigimiz 24 soat ochiq. Nomerlar 24 soat ishlaydi. Xudo xolasa. Aha. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turibsa, biz bunda qo'ylar chiqarishda. Inshaalloh. Chiroyli, nima deydi? Foydali videolar chiqarishda to'xtamaymiz. Abbosbek. Hammaga sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Like bosib,